Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Mana kechki nimamiz? Mana kechki mollarimizni atalalari berib qo'yamiz endi. Sovigan bo'lsa. Sovib qolibdi. Olib kirib birinchi kichkinasiga boshlaydi hozir yeyishni. Qo'ying, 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 joyiga, joyiga qo'ying. I to'kasiz. Qoching, boring. Chuvalchanglarga qarang, hozir boraman men. Qo'yib yuboring. Yo'q, ketavering. Ketavering. Kichkinam. Bismillaxon. Shunchaki yordamchi. Opasini moliga hozir ovqat berib qo'yadi. Qochaman endi. Mana senda. Mana senga. Hadi tashlab. Ana, endi bunisiga har kunlik kechki ovqatlari. Bunda ben opamdan Endi mening molimga ehtiyot bo'ling, qochib turing. O'zim to'tiray. Qo'y, qo'lim, qo'lim, qo'lim. Qo'lim, qo'lim. Men yig'ib shekilli. Ehtiyot bo'ling-da. Qo'yib yuboring, bo'ldi. Bol, bol, bol. Bo'ldi, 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 qo'yib yuboring. Senda. Senga endi bu. Ana. Kichiklar unda. Kechki ovqatlari. Kunda ertalab pishirilib, somon bosib Beri. tana qilinadi. Molimda. Ha, shoshmang, shoshmang, shoshmang.